Uf. Şu yaşımda yaş bolaga qarab umrim o'tyapti. Onasi mazza qilib ishlab yursa-yu, men uni bolasini tagini tozalasam. Nimaga hayot bunaqa beshafqata? Dugonalarimga o'xshab, boy oilada tug'ilganimda edi. Men ham institutlarda o'qigan bo'larmidim. Kasal bo'lsa o'ziga o'lib qolmaydi. Tez yordam chaqirmayman. O'zi yaxshi bo'lib ketadi. Alo. Madina opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Men yaxshiman. Tinchmisiz? Xudoga shukr. Tinchmisiz? O'zingizlar qalay? Biz ham yaxshimiz, rahmat. Yaxshi o'tiribmiz. Jasmina yoningizdami? Jasminani hozir uxlatgandim. Ha, shunaqami? O'zi yaxshimi? Sizni qiynab qo'ymayaptimi, qizim? Yo'q, nega qiynaydi? Juda ham aqlli, yaxshi qiz. Ha, yaxshi. Sabina. Labbay. Hozirroq shohroqda. Ha. Unga eng kerak paytimda yonida bo'la olmayapman. Sho'xlik qilayotgani yo'q, opa. Hammasi yaxshi. Siz hech ham xavotir olmang. Sabina, sizga rahmat. Qiynalsangiz ham bildirmay yuribsiz. Xudo xohlasa siz menga qiyomatli bo'lib qolasiz. Rahmat, opajon, rahmat. Siz xavotir olmay, bemalol ishlavering. Xo'p, Jasmina uxlaganda siz ham dam izob oling. Haliroq qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, opa, rahmat. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xayr. Bu qursoqda menga ishonyapti. Bilmaydiki. Xudo, nima qilsam ekan? Keling, Mahfuratxon, charchamadingizmi? Rahmat. Hormaylik endi. Siz ham eshitdingizmi? Nimani? Haligi bosh shifokorimizning ayoli kelib, shunaqangi janjal to'polon qildi. Bechora Dilbor opa xonasidan xafa bir ahvolda chiqib ketdi. Yo'g'a. Juda bo'rttirib yorma. Sen aytganda unaqa katta janjal bo'lgani yo'q. Hammasi imi-jimida bo'ldi. Suvdan iching. Hamma yo'q, jimjit. Nega bosh shifokorni ayoli kelibdi? Biz ham shunga hayronmiz. Biron sabab bo'lsa kerak-da axir. Yoki Dilbarda qasdi bor ekanmi? Meni bilishimcha, bu janjallarni hammasini o'sha Dilorom opa boshlagan. Aniq o'sha. Bechora. Biram yaxshi ayol, xushmuomila. Shu paytgacha hech kim uni yomonlaganini eshitmaganman. Lekin baribir gapingizni tushunmadim. Voy, nimaga tushunmaysiz, opa? Dilbar opa haligi bosh shifokorimizni oldilariga, haligi bo'ladi-ku, endi qo'ysangizchi. Dilbar unaqa ayollardan emas. Qolaversa, Bahodir Mahmudovich o'ta ziyoli, o'qimishli odamlardan. Ular bunaqa ish qilishlariga umuman ishonmayman. To'g'ri. Qayoqdagi gaplarni gapirmang. Xo'sh. Dilorom Saidovna. Nega jim bo'lib qoldingiz? Mana, Dilbarxon. Kechagi gaplarni yuziga ayting, gapiring. Men
Bahodir Mahmudovich. Sizden iltimosim bor. İşte mana, ayting. Xabaringiz bor. Men o'zimni 35 yil umrimni mana shu shifoxonaga sarf qilganman, Bahodir Mahmudovich. Mana shu mehnatlarimni inobatga olgan holda meni kechiring. Bunaqa ish boshqa takrorlanmaydi. Dilaram Saidovna, tuhmat, g'ibat juda ham yomon narsa. İkkalasini ham gunohi nihoyatda og'ir. Endi bu yoqqa hushyor bo'lasiz. Birinchi xatoingizni sezishim bilan kerakli chorani qo'llayman. Kelishdikmi? Rahmat. Menga imkon berganingiz uchun rahmat. Bahodir Mahmudovich. Bundan bu yog'iga ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Bundan keyin boshqalarning orqasidan poylab yurgandan ko'ra o'z ishingizni bilib-bilib qiling. Shunday ig'vo qilishga vaqtingiz bo'lmaydi. Endi boring ishga. Xo'p. Dilaramxon. Voy, assalomu alaykum, Sodiq opa. Qarang, sizni payqamabman. Tuzilmisiz? Ha, rahmat, xudoga shukr. Keling, o'tiring. Ahvollaringiz yaxshimi? Ha, rahmat, yaxshi. Nima bo'ldi? Tinchlik. Hammasi joyida. O'zingiz salomatmisiz? Rahmat, xudoga shukr. To'y boshlab qo'yibsizmi? Ha, xudo xohlasa to'y. Qachon? Shu yozning boshlarida qilmoqchimiz. Kunlar sal ilisin. Hozir juda ham sovuq-ku. Yaxshida, to'y bo'lgani yaxshi. To'y bo'lsin. Biz borib o'yinga tushaylik. Xudo xohlasa. Keliningizning sog'ligi yaxshimi? Nevara qalay, katta bo'lib qolgandir. Opajon. Kelindan umuman yolchimadim, bilsangiz. Iya? Nega? Keliniz oydakkina edi. Fahm farosatlari ham joyda edi-ku. Qayoqda? G'irt befarosat. Kunora yo o'zi kasal, yo bolasini kasal qilib qo'yadi. Agar boshqa odam shu gaplarni aytsa, hayron bo'lmasdim. Siz deb shifokorga bu gaplarni gapirish yarashmaydi. Nega? Hech zamonda ona o'z bolasini ataylab kasal qiladimi? Uni maqsadi bor-da, maqsadi bor. Nima qilib bo'lsa ham onasinikiga ketsa. Mana, 2 kun bo'ldi. O'zi ham kasal, bola ham kasal. Onasinikida yuribdi. Ha. Endi tushundim. Mayli, tuzalib ketsin. O'g'lim boraman deganda qo'ymadim. Dori ko'llarini qaynotang olib bersin. Qiz bilan nevara ularniki ham dedim. Dilaramxon. Endi u qiz sizniki? Yo'q opajon. Birovni farzandi hech qachon sizga mehribon bo'lmas ekan. Baribir ota-onasini ko'proq yaxshi ko'radi. Agar siz uni qizim deb bag'ringizga bossangiz, yaxshi ko'rsangiz, keliningiz ham sizni onasi qatoriga qo'yadi. Opa, mayli. Men operatsiyam bor edi. Yaxshi qoling. Mayli, yaxshi boring. Aql o'rgatishinichi. Hech o'zgarmadi, o'zgarmadi-da. Qatti og'riyaptimi? Oy. Qani, ko'raychi. Tomog'im. Hozir. Oy. Hozir. Oy. Alo, assalomu alaykum. Madina opa, yaxshimisiz? Uzr bezovta qildim. Haligi. Tamom. Jasminaning ozgina issig'i baland edi.
Nima qilay? Nima? Tez yordammi? Ha, ha, xo'p, tez yordam chaqiraman. Xo'p. Xo'p. Ay. Uf. Alo? Tez yordammi? Assalomu alaykum. Qizimning mazasi yo'q edi. 7 yosh. İsmi Jasmina. Ha. Mazil mi? Yozib olasiz mi? Boston ko'chasi 8-chi uy. Ha ha. İltimos tezroq kelinglar. Aha, xo'p. Rahmat. Ey, xudo. Allah da etkene de. Ha, yaxshi inson edi. Hey, hey qo'shnilar. Vay, to'xtanglar. Iy, tinchlikmi-ki? To'xtanglar. Nima gap? Iy. Voy. Hey. Zafarjon. O'tib qoldi. Alloh rahmatiga olsin. Voy, biz ham eshitib shunga xafa bo'lib kelyapmiz, o'g'lay. Eshitdik, eshitdik. Voy, bechora. Ha, qo'shni. Zafarjon nechiga kirgan ekan? Şu agar adashmasam meni ukamlar qatori 45lar bo'lsa kerak. Ey, joylari jannatdan bo'lsin. Sitoraga qiyin bo'ldi-da. Yolg'iz ayol yosh bolasi bilan qoldi. Lekinchi, Sitoraxon baraka topsin. Shunaqangi ilmli, bilimli zukko xudo xolasa 3ta bolasini qiynalmasdan katta qilib oladi. Bari bir Zafarjon yosh ketdi-da. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Voy, Zafarjon. Shunaqa bir madaniyatli, shunaqangi mas'uliyatli ziyoli odam ediki. Voy, baraka topsin. Meni bolalarim nuqul rahmatli Zafarjonni maqtashardi. Ha, adabiyot o'qituvchimiz shunaqangi bir haliga yaxshi, hatto kichkina bolani ham sizlab gapiradi derdi. Sizlab gapirardi. Shunaqa. Ha, men rahmatlining onasini juda yaxshi tanirdim. Tiku sexida birga ishlagandik. Lekin men ko'p ishlamasdan boshqa joyga ishga o'tib ketgandim. Ha, yaxshi ayol edilar. Zafar oxirgi kursda insta o'qiyotganida er-xotin birin-ketin to'satdan o'tib qolishdi. Ulardan keyin Zafar ukalariga ham ota, ham ona bo'lib uylantirdi. Jasmina, to'xtanglar. Jasmina, opa, to'xtang, opa. Opa, iltimos, o'tkazib yuboring. Opa, iltimos. Jonlantirish bo'limi. Jasmina oldida bo'lishim kerak. Hammasi yaxshi bo'ladi, siz xavotir olmang. Jasmina. Thank you.
Agar oysa bilib qolsa, meni tirik qo'ymaydi. Ey Xudo, o'zing gunohimni kechir. Nima qilaman? Nima qilay? Ketishim kerak. Tezroq bu yerdan ketishim kerak. Qizchaning ahvoli og'irlashdi. Kislorod. Kislorod ulanchi. Bora qoling. Tezroq, tezroq. Assalomu alaykum. Jo'natish bo'lmi qayerda? Bu yoqqami? Eshikni ochinglar. Kim bor? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizimni oldiga kelgandim. Yaxshim ahvol. Hozir shifokorni chaqiraman, ahvolini tushuntiradi. Mana bu yerga kirib o'tirib turinglar. Xo'p, hozir. Kiyib oling. Mana, siz ham. Rahmat. Hozir shifokorni chaqiraman. Xo'p bo'ladi. Yaxshimi kel ahvolim? Yaxshi bo'ladi. O'zing pulga olvor. Singil jonim. Stolim hammasi yaxshi bo'ladi. Sabinaga qo'ng'iroq qilchi qayerda ekan? Hozir. Uchirilgan ekan. Voy. Nima bo'lgan ekan? Sabina, bu hayotda mening birgina yupanchim, hayotimning mazmuni qizim Jasmina. Agar siz bolamga yaxshi qarasangiz, uy olsam, men bilan yashayverasiz. Iltimos, bolamga yaxshi qarang. To'g'ri, Jasmina biroz sho'x, ammo gapingizga kiradi. Injiq, yig'loq emas. Meni sog'inib xarxasha qilsa, ozgina erkalatsangiz, darrov chalg'iydi. Jasmina, meni kechir. Otangni deb sendan o'ch oldim. Ey Xudo, endi nima qilaman? Agar senga birga bo'lsa, men yasha olmayman. Sen sig'magan dunyoga men qanday sig'aman? Nima bo'lsa ham sen tuzalishing kerak. Iltimos, meni vijdon azobiga tashlab ketma. Sen farishtani o'zi eding, Jasmina. Seni urgan qo'llarim sinsin. Seni qarg'agan tillarim uzilib tushsin. Seni yaxshi ko'rolmagan qalbim titilib ketsin. Sen tuzal, sen o'lma. Alloh seni emas, meni jonimni olsin. Doktor, nima gap? Yaxshimi qizim? Gapiring, nega jimsiz? Gapiring. Biz qo'ldan kelgan hamma ishni qildik. Bu yog'i Allohning irodasi. Sabr bersin sizga. Ke o'tirib ol. O'zingni qo'lga ol.
Alo. Alo. Ha, hola. Sabina, qayerdasan? Sabina. Ha, hozir ketyapman, hola. Eshit gaplarimni. Jasmina o'ldi. Olamdan o'tdi. U o'ldi. Uni sen anavi yaramas asrorni deb o'ldirding. Nima? Ey, Sabina, tentak ahmoq qiz. U bir norasida go'dak edi. Nima? Ey, eshityapsanmi? Sabina. Sabina, eshityapsanmi? Setora opa? O Setora opa. Qaravoring. Hozir, hozir. Lobarxon, keling, nima gap? Nimadir bo'ldimi? Ha, hech narsa bo'lmaganda pismayib so'rashingizni qarang. Rostdan bilmayman, nima bo'ldi? Voy! Eshitmadingizmi baqir chaqirni? Ko'rmadingizmi hovlini qanaqa ahvoldaligini, qog'ozlarni ko'rmadingizmi? Kechagina supurib qo'ygandim. Ataylab qilganda? Qarang, o'g'lingizni maqtib tashlaganini. Xo'p, shuni sekinroq aytsangiz, o'zim chiqib tozalab qo'yaman. Nega sekin gapiraman? Ha? Ha, o'zimni uyim bo'lsa, xohlasam baqiraman, xohlasam chaqiraman. Ey, xohlasam raqsga tushaman, tushundingizmi? Uyat emasmi? Qo'ni qo'shnilar nima deydi, Lobarxon? Kunda shunda ovozimiz chiqadi. Axir, akangiz yaqinda o'tgan bo'lsalar. Baqir chaqir qilishingiz yaxshimi hozir? Sizga endi bahona tayyorda. Nima desa eri o'lgan. Ko'ngillari yarim. Sizni eringiz o'lgan bo'lsa, nima? Men aza tutishim kerakmi? A? Yoki otasi o'lsa, bolasiga hamma narsa mumkin deganimi? A? Oy, iltimos, baqir chaqir qilmang. O'zim chiqib tozalab qo'yaman dedim-ku. Tavba qildim. Hali ham men supraman deb o'lib turganim yo'q. Kerak bo'lsa, o'zingiz supurib, o'zingiz tozalaysiz. Tushundingizmi? Ana, kap-katta qizingiz bor. Bo'yi bo'yim bilan baravar. O'sha supursin. Sarvinoz repetitorga ketgandi. Siz uyingizga kiravering, men o'zim chiqib supurib tozalab qo'yaman. E'tiboringiz uchun, bu meni ham hovlim. Xo'p, baqirmang iltimos sizdan. Qo'shnilar nima deydi axir? Qo'shnilaringiz bilan nima ishim bor? Buncha qo'shniladingiz? Tavba qildim. Bu uy aslida kenjaga qolish kerak. Kattalar allaqachon ko'chib chiqib ketgan bo'lishi kerak edi. Hovlining ahvolini qarang. Nima ahvol bu? Nima ahvol? Kecha kechki payt tozalab qo'ygandim. Bu surbetlarni haydasang ham ko'chib ketmaydi. Dadasi. Bizni kimlarga tashlab ketdingiz? Ey Allohim, o'zing sabr ber. Kuch ber. Shu uyda senlar ham yashaysan-ku? Jonimga ham tegib ketdi shular. Qachon ko'chib ketarkan bular qutularkanman. Berganman. Sabr qilishim kerak. Zafar akam ruhi chirqiramasin. G'alvachiga doim bahona topiladi. Ey Allohim, shu o'g'sinimga ham o'zing insof ber. Ah.
Nahot ki opalı tavbası rast bulsa. Menimcha rast. Lekin juda ham noqulay holatga tushdi. Qo'ylar endi. Bahodir Mahmudovich juda ham zukko rahbar. Ortiqcha gaplarni bo'lmagani yaxshi. Lekin bosh shifokorga nima deganiga juda ham qiziqib ketyapman-da. Qiziqmang aka, qiziqmang. Agar biz ham gapni orqasidan quvadigan bo'lsak, Dilaram Saidovnaga shogird tushimizga to'g'ri keladi. Yo'q, u endi iste'foga chiqyapti. Endi shogird ola olmaydi. To'g'ri. Ha, insof bergani rost bo'lsin. Saodat Mirhakimovna. Labbay. Bundan bir necha oy oldin bir ayol 3 oylik homilasi bilan yuragini tez urishi, oyoqlarda shish bilan kelgandi. Yotib davolanishga ko'nmay, uyga muolaja yozib bering deb bu yerdan chiqib ketgandi. O'sha ayol hozir yana kepti. Majlisdan oldin ikkinchi xonaga joylashtirib qo'ydim. Agar vaqtingiz bo'lsa, ikkalamiz birgalashib ko'rib chiqsak. Yaxshi. Agar oyoqlarda shish bo'lsa, kardiologni ham chaqirish kerak. Ularning fikrlarini bilaylik. Majlisdan chiqayotganda aytgandim. Kardiolog allaqachon borgan bo'lsa kerak. Yaxshi. Unday bo'lsa, vaqtni o'tkazmaylik. Ha, uzr Dilbar opa. Ana u qaynonasi bilan birga kelgan ayolmi? Ha, adashmasam, yotib davolanishga ruxsat bermagan qaynonasi bilan. Xuddi o'zi. Mana yigitlarimizni ham esda ekan. Doimgidek. Endi kasallik yanada kuchaygan. Ana shunchun olib kelgan ularni. Yuring Dilbarxon. Vaqt ketmasin. O'tirgandan foyda yo'q. Marhamat. Ha, mayli. Biz hozir kelamiz. Nimadan boshlaymiz? Balki Dilbarxon. Ko'rib chiqaylik. Ko'rib chiqqanimizdan keyin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xulosangiz aytarsiz. Xo'p. Shunga qarab muolaja qilamiz. Kechirasizlar. Zohid Norqulovich, sizni bosh shifokor chaqiryaptilar. Ha, hozir boraman. Xo'p. Surat aka. Ha. Mana bu yerda chumunchilik bormi yoki menga shunday tuyulyaptimi? Ortiq voy. Zafarning o'rni bilinyapti. Ha, endi dunyoning ishlari shunaqa ekan. Ha, kecha uyiga borsam, aha. Haligi 5-chi sinfda o'qiydigan nabiram bor-ku, yig'lab o'tiribdi. Iya. Tinchlikmi, nimaga yig'layapsan desam, Zafar o'qituvchimizning o'rniga boshqa o'qituvchi keldi dedi. Ha, yaxshi emasmi dedim. Buva, siz bilmaysiz-da, Zafar ustozimiz hammamizni sizlab gapirardi. Keyinchi uyga vazifa beradi-yu o'qishga. Albatta o'sha kitobdan bir parchasini o'zlari gapirib berardilar deydi. Jim tinglardik. Shunda biz osonroq bo'lardi tushunishimizga deydi. Xudo rahmat qilsin. Juda ham olijanob yigit edi-da. Ha, aytganday, ana u 6 oylik yordam puli bor-u, oilaga beriladigan, Zafarning oilasiga yozib qo'ygansiz-a? Yozib qo'yganman. Ha. Zafarning ukasi Zarif ham yomon bo'lamas-ku, qarab turmas. Har holda jiyanlari-ku. Ha, endi yordam berar. Qiyin-qiyin kelinimizga bo'ladi-da. Axir shu yoshda 3 ta bola bilan beva qolishi o'zi bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz. Endi Alloh ularga ham sabr bersin. Aytganingiz kelsin. Thank you.
Thank you.